uyatsız çıkıp gitken video meselesi. Hiç kanak o PR meselesi. Lekin neçin marta ogohlantirdik, iltimos qildik. Mana demek mana shu joyda manzilda uchrashimiz kerak ekan. Marhamat. Endi yana bir marta qo'yasizmi shunaqa postni? Yo, bunaqa qayta bunaqa ishlatmayman. Afsusdaman, qilgan ishimni. Sizdan ham kechirim so'rayman. O'sha sizni video qo'yib sharmanda qildimmi qanaqalar nimadir bo'lgan bo'lsa, sizdan uzr so'rayman. Qilmishimdan afsusdaman. Juda ham o'rta darajada. Umid qilaman boshqa unaqa qo'yilmaydi. Yo'q.